Men savdo sotiq bilan shug'ullanaman. Qo'shimcha sotiladigan mahsulotdan menga 20-30% qoladi. Ba'zi tanishlarim 10% dan ortig'i harom deyishdi. Ba'zilar esa oluvchi rozi bo'lsa halol deyishdi. Aslida necha foizgacha ustama narx qo'yish mumkin? Dar haqiqat bu savol mana shu mulohaza hozirgi kunda juda ko'pchilikni o'ylantirib, ko'p takror bo'lib turadigan savollardan hisoblanadi. Agar haqiqatdan shariatimizda bir savdogar o'zi boshqa tarafdan olib kelib, sotayotgan molini ustiga ma'lum bir foiz qo'yishi mumkin u, boshqasi mumkin bo'lmaganida, demak bu narsa ochiq-oydin bo'lardi, bunaqa takror so'rovlarga o'rin qolmasdi. Demak shariat ahkomlarini bayon qiluvchi kitoblarimizda mana shu narsa yo'q. Aslida, demak Qur'oni Karim lafzi bilan aytganda antakuna tijoratan antarozim minhuma. Ya'ni ki tijorat bo'lmog'iki, u ikki tarafni roziligi bilan bo'lsa bo'ldi. Ya'ni sotuvchi va oluvchi tarafning roziligi bilan bo'lsa bo'ldi. Sotuvchi rozi bo'lib sotyapti, oluvchi rozi bo'lib olmoqda. Shart shuki, orada aldov bo'lmasin. Sotuvchi sotadigan narsasini o'z holidan ko'ra yuqori ko'rsatish uchun turli hiyla-nayranglar ishlatmasin, yolg'on gapirmasin. Birovni haqqini urib qolmasin, ochiq-oydin hamma narsani halol pok ravishda amalga oshirsin. Xuddi shuningdek oluvchi ham, demak, shariatga muvofiq yaxshi to'g'ri harakat qilib, ikkovlari ana shu ochiqlik bilan halol poklik bilan bo'lgan savdodan rozi bo'lib, sotuvchi rozi bo'lib sotsin, oluvchi rozi bo'lib olsin. Ana shunda inshaalloh oldi sotdi ishlari, tijorat ishlari to'g'ri bo'lgan bo'ladi. Madinai Munavvarada narx ko'tarilib ketgan paytida ba'zi bir sahobai ikromlar Rasuli Akram alayhissalotu vasallamning huzurlariga kelib, "Ya Rasululloh, sa'ir lana" deganlarida payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam "Vallohu al-musa'ir" deganlar. Ya'ni sahobai ikromlar narx-navoni ko'tarilib ketganligidan tashvishga tushib, Rasulullohga "Ey Allohning rasuli, bizga narx qo'yib bering." Ya'ni bozordagi savdo mollariga sotilayotgan narsalarga narx qo'yib bering deganlarida payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam "Alloh narx qo'yuvchidir" deganlar. Demak, ana shu yurt, el savdo qayerda bo'layotgan bo'lsa, o'sha joyni shart-sharoitiga qarab, imkonlariga qarab bozorni o'zida, demak, narx belgilanib boriladi. Ma'lum bir foiz bilan belgilab qo'yib, undan oshig'ini qilmaysan degan gap shariatda yo'q. Ba'zi bir ulamolarimiz maslahat tariqasida 3dan 1ini, ya'niki savdo molining tan narxini 3dan 1ini foydaga qo'ysa, odob yuzasidan yaxshi bo'ladi, insof yuzasidan yaxshi bo'ladi degan maslahatlarni aytganlar. Bu yerda bizning tinglovchimiz aytganlar kabi bu harom degan gapni aytmaganlar. Alloh taolo savdo sotiq ishlarimizni barchasini halol pok ravishda shariatga muvofiq bo'lib borishini nasib qilgan bo'lsin.